Assalomu alaykum qadrdonlarim. Men ezgu niyat ishlarini olib boryapman. Allohga shukrki, men o'zim 2000-yili avtohalokatga uchrab, mana shu mahsulotlarni ichib, o'z holatimga kelganman. Davleniyalarim normada yuradigan bo'lib qoldi. Yuragimda siqilishlar, ezilish, ko'krak qafasimda, qo'llarimda qisilib, og'riqlar paydo bo'lgan paytlarda mana shu narsalarga iltijo qilardim, ichardim, Allohdan so'rardim. Menga zo'r yangiliklarni berdi. Mana endi boshqalarga ham tavsiya etyapman. Selen bilan magneziumni birgalikda ichadigan bo'lsangiz, buqoqlar uchun ham yordam beradi, qisigan neftolarni ochib beradi, sog'lom uyqu beradi, davleningizni tushirishda yordam beradi. Nam argodan ham chiqib kelyapti. Bizga O'zbekistonga zavodini qurishdi. Sibirya Venus korporatsiyasi bemalol bizga 3-4 ta mahsulotlar hozir damlama choylar bilan birgalikda kirib keldi. Endi mana shu mahsulotlarimiz Rossiyani o'zidan bizga kirib kelyapti. Ayrim mahsulotlarimiz mana shu tozalovlar, immunitetni oshiruvchi, ichaklar tozalovchi mahsulotlarimizni ham bemalol qo'shib ichadigan bo'lsangiz, siz davleniyaga hech qachon uchramaysiz. Qon tomirlar devoringizni mustahkamlaydi, qon aylanishini yaxshilaydi, miya kalla miya ichida xotiralar zo'r ishlab sizga yordam beradi.